Panda. I got broads in Atlanta. Just did the lean in the family. Credit cards in the scammers. Getting the licks in the band. Legacy. Assalamu alaikum enişte onşibiler. Siz Bınak Sen Kur'an Bay. Siz Big TV kanalını Tomoş Akın Moktaş Sigerde kanalı. İngilizce elbette abone olayım. Ve yana da yakın grup için bir şengiz yenge videonun kadar haberdar olayız. Aziz Tomoşibiler, bu video rol ikimizde. Yani adamın aklını şaşırıp koyduğum. Yani bu videolarda kançalık savaş vermek. Bu videolarga cevap yok. Bu mesela videonu başladık. Bu video Fransiyada ötken yılı 2019 yıl görüp durganizde maşina ortasından daraxt ösüp çıkken. Bu joyda daraxt ya ki maşina ortasıya yani şuna kılıp ötkezilgen mi ya ki maşina daraxtga şuna kılıp ötkezilgen mi görüp durganizde bu savollarga cevap yok. Tomoşa qiling. Bu videolik en eski evvel olingan video, yani ko'rib turganingizdek do'kon savdo markazi, yani YouTube kanallarda ko'pgina bu video muhokamalarga ro'para kelgan, yani qanchalik savol bergan, javob yo'q. Ko'rib turganingizdek hozir bitta bola o'tadi va uning soyasi oynada ko'rinib turibdi. Yaxshilab qarang aziz tomoshabinlar. Va buning izidan yana bir qora kiyim kiygan bola o'tadi. Ve bunun soyası yok. Nimaga soyası yok? Albatta komentariyada yozib qoldiring. Ushbu videorolikimizda osmonda bir qanaqa bir ilon uchib yurgandek nimadir yurgan. Bu nima edi aziz tomoshabinlar? Tasodifan kamera ostiga kameraga tushib qolgan. Albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Ushbu videoda ko'rib turganingizdek kemada, ya'ni dengizda sayohat bo'lgan payt to'fon ko'tarilgan va to'fonning izidan mana shuna 4 ta narsa yonib turgan, ya'ni qanchalik bu akılga sığdırıp bulmaydı, yani nimaligini görüp durganingizda bu nima edi? Albatta komentariyaga yozib qoldiring. Navbatdagi videoni kanadalik 2 yosh yigit ushbu videoni tasvirga olgan, yani görüp durganingizda it ularni oldiga chiqib to'xtashmoqchi bo'lgan, yani bu mototsikl bilasiz, yani 4 pog'onali g'ildirakli mototsiklda ular ketib boshmoqda va it ularni oldiga chiqib to'xtatmoqchi bo'lyapti va bular to'xtashmayapti. Ko'rib turganingizdek hozir mana bu nima edi aziz tomoshabinlar? Ko'rib turganingizdek odam sifat nima ularga qarab turdi va bu ikki yigit cho'chib shosha alang qochishgan. Navbatdagi videoda ko'rib turganingizdek osmonda qora halqa paydo bo'lgan va bu qora halqani ko'pchilik odamlar uchayotgan qushlar deb o'ylashgan va bu halqa boshqa davlatlarda ham bo'lgan, ya'ni Rossiya, Tailandda va boshqa davlatlarda, ya'ni 5 ta davlatda paydo bo'lgan. Ko'pchilik buni boshqa sayyoralarga o'tadigan teshik, ya'ni tirqish deb nom bergan va bu nimaligini to'liq javob bera olishmagan. Navbatdagi videorolikda ko'rib turganingizdek ustundan sharpa chiqadi, ya'ni havo tutunga o'xshab havoga singib ketadi. Albatta bu nima edi? Ya'ni kameraga tasodifan tushib qolgan va bu YouTube kanallarda ko'pgina mulohazalarga odamlar javobga nimaga bunaqa bo'ldi javob izlanishdi va ko'pchilik odamlar buni ruh dedi yoki o'zga sayyora deb atadi. Keyingi videoda ko'rib turganingizdek shamol bo'lgan, ya'ni dovul bo'lgan va uy shu ahvolga kelgan va buni televideniya jonli efir tarzida olib bormoqda va ko'rib turganingizdek odam bor edi va u yo'qolib qolmoqda. Nimaga yo'qolib qolmoqda? Albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Bu jonli efirda olingan va translyatsiya, ya'ni jonli efirda shunaqa bo'lgan. Keyingi video Kanadaning Konklin o'rmonida tasvirga olingan. Bu yerda bir guruh ishchilar ishlayotgan edi va noodatiy tovushlar eshitilmoqda. Albatta siz ham eshitib ko'ring. Ko'rib turganingizda aql bovar
tovuşları eşitilmoqda. Bu tovuşlarını nima shu o'rmonga yetkazib berish uchun katta katta nimalar, ya'ni kanallar ham kerak bo'ladi va bunday video tovushlar telefonlarda, ya'ni nimalarda ko'p. Lekin bu tovushlarni siz ham eshitib ko'ring, ya'ni keyingi tovushlar qayerdan kelayotganini siz albatta kommentariyada yozib ko'ring. Eshiting, marhamat. Tasavvur qilib ko'rganmisiz, sizni orqangizdan birov kuzatyapti. Ushbu videorolikdan, ya'ni bu bola uyda yolg'iz qolgan o'spirin va bu kameraga olayotganda kimdir buni kuzatayotgandek, ya'ni hazil kimdir hazil qilayotgandek, skvoter deb aytiladi. Ya'ni skvoter bayramlarda uyga kirib kimdir chaqirib yuradigan bo'ladi ekan shu mamlakatlarda, ya'ni Amerikada. Ko'rib turganingizdek, ushbu videorolikda ya'ni eshik ochiladi va bu skvoterni toping. Tamamen xonaya girgende xona bomboş ve 180 derece arkasına girgende eşik yapıladı. Ve eşikten açıp girgende o padvalına girdi ve padvalda ham hiç kim yok, bomboş. Keyin padvaldagi chiroqlar nimagadir yonib lipirdaydi va o'spirin bu yerdan kamerani tashlab qochadi va video shu bilan tugadi deb o'yladingizmi? Video ko'rib turganingizda aynan yapti, ya'ni kimdir ko'zga ko'rinmas odam uyda yurgandek tushunish qiyin. Keyingi video sizni qo'rqinchli va hayratga solishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, bolalarni monitori, ya'ni bolalarni tekshirgan va bu videoda hatto qanaqanda bir tushunarsiz holatlar bo'lgan. Ko'rib turganingizdek, Connor ismli bola o'z nima karavatining ustiga chiqib nimagadir qarab baqiryapti va uning ko'zlari yonyapti. Bu nima edi, aziz tomoshabinlar? Ko'rib turganingizdek, va bu nimaga karavati yiqilib tushdi va bu birinchi holatlar emas, ya'ni boshqa nima holatlar ham ko'p. Mana ko'rib turganingizda oq tog' nimaga chiqyapti, ya'ni bu boshqa bola kerak, ya'ni kamera olinyapti, kamerada bolakayning yoniga nimadir oq narsa yoniga boradi va yana g'oyib bo'ladi. Va tomoshabinlar, oxirgi videomiz bu nima edi? Bu ham kameraga tasodifan tushib qolgan. Albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Bu unga nima deysiz bu holatga?